Sexdagi ishchilarimizga savolimiz bor. Topganga sovg'alarimiz bor. Qani, ketdik. Qarang, sizga savolimiz bor. Sovg'asi ham bor. Sovg'asi ham bor. Ha. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Ikkinchi o'tib ketgan odamdan. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Birinchi o'rinda. Oya, qarang, sizga savol beramiz, topsangiz sovg'amiz bor. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Oxirgi o'rinda bo'laman. Boburxon, sizga savolimiz bor. Topsangiz sovg'amiz bor. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsam, Nechinchi o'rinda bo'lasiz? Birinchi o'rinda bo'laman. Olamdagi sakkizinchi mo'jizamanda, to'g'risini aytsam. Oya, sizga savol beramiz. Topsangiz sovg'amiz bor. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Ey, alg'ov dalg'ov zamonga qolib ketdik. Savolimiz bor. Topsangiz sovg'amiz bor. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Birda. Voy durra. Qarang, sizga savolimiz bor. Topsangiz sovg'amiz bor. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Qaytarib yuboring. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Ikkinchi o'rinda. Ha, sovg'amiz. Rahmat. Savolimiz bor. Topsangiz sovg'amiz bor. Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, nechinchi o'rinda bo'lasiz? Ikkinchi o'rinda yugurib ketgan odamdan o'tib ketsangiz, ikkinchi o'rinda bo'laman. Ikkinchi o'rinda bo'laman. Mana sovg'amiz. Ya, rahmat.